Doktor qachon kelar ekan? Men qayerdan bilay? Endi bilishim kerakmi, kimning navbati, kimdan keyin? Joy o'chirib. Nima degani? Tirik o'chirib degani. Ya, o'lik o'chirtdan bo'ladimi? Menga qarang. Ko'p gapiryapsiz. Bolam bezovta bo'lyapti. Jim o'tiring. Voy! Hech nima yo'q-ku, tinchlik. Menimcha 3 kunlik. Doktor, nima desam ekan? Sal uyalayapman-da. Tezroq gapiring, vaqtim yo'q. O'zi hozir keldingiz-ku? Qayerda hozir kelaman, tavba qildim. Kasallar bilan shug'ullanyotgandim. Sekinroq gapiring, kamera bor. Menga qarang, men tengilarning 3-4 tadan bolasi bor. Hatto bir xillarning nabirasi bor. Meni ham bolam yo'q. Menga ham bir narsa qilib bering. Unda eringiz bilan birga analiz topshirib keling. Men erim yo'q-ku. Hali qiz bolaman. Unda oldin erga tegib keling, xo'pmi? Yer topsam bo'ldimi? Rahmat. Doktor kirsam bo'ladimi? Doktorga qat degandiman. Nima qilishim kerak? Nimadir qilish kerakmi tekshiruv deganday? Rosa ko'p gapiribsiz, to'xtab turing, ishlayapman, ko'rmayapsizmi? Nima biza o'ynagan kelganmiz, telefonga olaman hozir. Voy, asabiylashmang, singlim ikki qat bo'lsangiz zarar qiladi-ya. Hozir ko'rib qo'yamiz. Nechinchi yilsiz, ayting. 2007. Voy, o'lmasam. Garshokdan turib boqing. Er sira yerga tegib ketib qolibsiz-da. Nima? Ayo, hech nima. Ano, sizdan macha olamiz. Ichkariga kiring. Qayerda olasiz uni? Burningizdan olamiz. Assalomu alaykum doktor. Yaxshimisiz? Mana er topdim. Uralib turgan qani o'chirtda. Menga aylanasan desam aylanaman dedi. Endi nima qilayiq? Voy, asalim, endi bilganlaringni qilinglar, xo'p? Faqat bu yerda emas, uylaringda qilinglar, xo'pmi? Qani bu yerdan turib qolib qolinglarchi. Ha, bo'ldi. Uyda qilamiz ekan, ketdik.